Saxiy zamin o'z farzandlarini turfa nozu ne'matlar bilan siylaydi. Poliz va sabzavot ekinlari mavsumda arzon va mo'l bo'ladi. Shu bois ham qish g'amini yozda yeganlaridek, uy bekalari odatda bu mahsulotlardan qish dasturxoni uchun murabbolar, tuzlamalar tayyorlaydi. Hatto bu yumushning hadisini olganlar ham bor. Ammo uy sharoitida tayyorlangan barcha qishlik zaxiralar ham xavfsiz bo'lavermaydi. Botulizm, paranda grippi singari ko'ngilsiz voqealarga sabab bo'luvchi bakteriyalar ham bo'lib, afsuski ovqatdan zaharlanish holatlari ham tez-tez kuzatilyapti. Sirdaryoda tashkil etilgan maxsus o'quv taktik mashg'ulotida ham ana shu kabi holatlarning oldini olishga alohida urg'u berildi. Bugun Guliston shahrida ovqatdan zaharlanish hamda botulizm kasalligi bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarni oldini olish bo'yicha favqulodda vaziyatlar davlat quyi tizimining hamkorlik harakatlari mavzusida maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazilmoqda. Maxsus taktik o'quv mashqining maqsadi etib asosan mazkur kasallik bilan bog'liq favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda hamkor idora va tashkilotlarining o'zaro hamkorligi oshirish hamda bilim va ko'nikmalarini ochirishdan iborat etib belgilandi. Guliston shahridagi namuna mahallasida joylashgan aholi xonadonida ovqatdan ommaviy zaharlanish hamda botulizm kasalligida epidemiologik surishtiruv ishlarini o'tkazish, laboratoriya tashxisoti uchun namunalar olish, aniqlangan konserva mahsulotlarini yo'qotish, dezinfeksiya tadbirlarini o'tkazish va aholi o'rtasida tushuntirish, targ'ibot ishlarini olib borilishi amalda namoyish etildi. O'quv mashg'ulotida botulizm kasalligiga gumon qilingan bemor olib kelindi. Bemor ko'zdan kechirilib, bemorga vaqtida muolajalar o'tkazildi. Har kungi kunlik iste'mol qiladigan ovqatlarini sifati e'tiborga olgan holda iste'mol qilishlarini hamda uyda tayyorlangan qo'lbola yopilgan bankalarni sifatiga e'tibor bergan holda iste'mol qilishlarini so'rab qolardik. Mazkur mashg'ulot davomida soha xodimlari Guliston shahri tibbiyot birlashmasiga qarashli 4-chi sonli oilaviy poliklinikaga murojaat qilgan botulizm kasalligiga gumon qilingan bemorga tashxis qo'yish, davolash muolajalarini o'tkazishni amalda ko'rsatib berishdi.